Assalomu alaykum aziz muxlislar. BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayitboyevaman. Biz hozir mana O'zbekistonlik diaspora vakillari va huquqshunoslar bilan Moskvadagi huquqni buzgan qonunbuzar migrantlarni vaqtinchalik saqlab turish markazidamiz. Bugun bu yerga diniy qo'mita vakillari, huquqshunoslar va O'zbekiston milliy avtonomiyasi o'zbeklar diasporalari o'sha qamoqdagi mahbus migrantlarni migrantlardan xabar olgani tashrif buyurishdi. Mana hozir suhbatdoshlarim bor yonimda. Dilmurod aka, assalomu alaykum. Botirjon, assalomu alaykum. Migrantlarni yo'qlash fikri kimdan chiqdi, qayerdan? Mana shu ozgina tashrif maqsadi haqida gapirsangiz. Dilmurod aka, sizdan boshlasak. Rahmat. Assalomu alaykum avvalambor. Biz bu bugungi o'tkazgan bu migrantlarimizni xabar olganlarimizni bir Ramazon oyida bir eslashib ularni hammasini bir hol ahvol so'rab degandek bir keldik. Bugun ozgina shu tekstil bilan shug'ullanayotgan bozordagi nima deydi, vatandoshlar, shu kimdir futbolka, kimdir naski bilan maykalar bilan makullar isib ketganiga ko'pchilik qishlarda kelgan, sovuq kunlarda qarindosh urug'lar uzoqda, ko'pchilikda xabari yo'q. Shularda bizga bir qanaqadir informatsiya kelganligi uchun bir xabar olaylik deb Botirjon inisiator bo'ldi. Biz qo'shilishib keldik. Avvalan biz Moskva oblasti Yegorovskdagi shunaqa vaqtincha sodirjaniyada turgan vatandoshlarimizga ham xabar olganmiz. Buni o'zi albatta tez-tez qilib turishimiz kerak. Posolstvoni ham endi ishlari ko'p, vaqtlari ozroq bo'lib qolishi mumkin, lekin ular ham kelib xabar olib, dokumentlar ishlariga yordamlashyapti ekan. Biz bugun ularni bir ozgina arzlarini eshitib, yozib, kimga nima kerak, kimga pul kerakdir, balki dokumentlarini problemasi bo'lyapti. Shu narsada bular bilan suhbatlashib yozib oldik. Endi qo'limizdan kelganicha harakat qilib albatta yordam beramiz. Qancha o'zbekistonlik migrantlar bor ekan qamoqxonada? Bugungi kunda 191 ta ekan O'zbekiston fuqarolari. Ulardan nechtasi 6-7 ta ayol. Qolganlari erkak kishi ekan. Lekin biz hozir tanishib chiqdik. Ular bor yo'g'i qonunni buzgan migrantlar, jinoyatchi emas, lekin saqlash sharoitlari xuddi qamoqdagidek, mahbuslarni saqlashdagi ekan. Mana shu yuzasidan biror bir takliflar, munosabatlar bildirildimi rahbariyatga? Aytildi. Ularda haqiqatan endi bitta zakonodatelstvo bo'yicha biz shu zakon bo'yicha sodirjaniya qilyapmiz. Biz o'zimiz Rossiya Federatsiyasining qonunlariga binoan hech narsa o'zgartira olmaymiz. Shunaqa afsuski, shunaqa nimalar bor, statsiya, zakon. Shunga biz haligi isponitellarimiz shuna ilojimiz yo'q deb aytishdi. Lekin haqiqatan bular uchun kichkina nima buzilganmi qonun, katta qonun buzilganmi, bularga farqi yo'q. Jinoyatchi bular shunaqa qabul qilishyapti hammasini. Botirjon, mana sizga ko'pchilik judayam ko'p shikoyatlar qilishdi. Sharoitdan tashqari nohaq qamalganligi, nohaq bu yerda yotganligidan shikoyatlar qilindi. Bu shikoyatlar ko'rib chiqiladimi, nima bo'ladi bularni natijasi? Mana hozir ko'rdingiz, o'sha birgalashib kirib o'sha yozib oldik, kimlardan qanaqangi arzlar bor, shikoyatlar bor, qo'ldan kelgancha yozib oldik. Bundan tashqari ulardan o'sha ishonchnomani ham oldik, to'ldirib oldik. Bundan tashqari Valentina Chubik ichkarida o'sha har bitta biz olgan hujjatlar bo'yicha shu deyarlarni ko'rib o'rganib chiqyapti. Bundan tashqari doimiy bizni o'sha telefonlar telefon qilishdi, murojaat qilishadi shunaqa muammolar bo'yicha. Albatta hammasi bilan shug'ullanamiz, nima qanaqangi muqolat bo'lgan bo'lsa hammasi bilan shug'ullanamiz. Bundan tashqari o'sha bu tashkilotni rahbari ham o'zi aytdi, iltimos qildi, agar bir shunaqangi bepul yuristlar bo'lsa kelib bizni yuristlarga, bizni xodimlarga yordam berishi degan gap aytdi. Bundan keyin shunaqa ishlarga yordam berishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Endi asosiy muammolar bu ko'pchilikda o'sha ko'p o'tirganlarni muammosi aytadigan bo'lsak, hujjatini boshqa odamni ismini o'zini boshqa odam deb tanishtirgan odamlar, ya'ni kim o'zini ism familiyasini boshqacha aytgan, ya'ni shu bilan shu departamentdan qolaman deb o'ylagan fuqarolarimiz uzoq muddatda qolishga to'g'ri keladi, sababiki qaytadan sud qilishga, shaxsni tasdiqlashga to'g'ri kelgan bo'ladi. Undan tashqari o'sha haqiqatdan ham shaxsni tasdiqlovchi hujjati yo'q odamlar, pasportlari yo'q, boshqa hujjatlari yo'q odamlar elchixonadan hujjat kelguncha, o'sha shaxs aniqlanguncha uzoq vaqt kutishadi. Shunga o'xshagan muammolar bo'lyapti. Lekin o'rtacha bu yerda
Şu bir iki ayda ketiş yaptı. Yani ki şu karavara 10 gün içinde küçük kiradı. 13 gün içinde. Ondan daha 12 günden iki gün o şu teşliği 5 bin cerime türenendi ve devlet tamamında, yok ki devlet tamamında gari bunlar özün imkanı bulması, yok ki özlerinin karandoşları tamamından o şu evi biletle satı alınsa köy ketiladı. Eğer özler satı alınsa odatta yine 5 gün 30 günde keçiş yaptı. Lekin devlet tamamında türenişin kütülse odatta şey 2 ay 3 ay devamı da keçiki doğru keli yaptı. Bir yerde mehmonlar bo'lganligi uchun biz fuqarolar albatta bular bir qanaqadir byudjetga bir o'zining hissasini qo'shmagan yoki bir bular qoidani buzganligi uchun nalogoplatchilik bo'lib hisoblanmaydi. Shuning uchun menimcha bularni byudjetda bularga ajratilayotgan pul ozroqligidan shunaqa sharoitlar va uni menimcha shu ovqatlari ham shunga loyiqroq hali. Ovqatlardan juda ham ko'p shikoyatlar bo'ldi. Bo'ldi. Albatta, endi bu Rossiyaning hamma joyida bu haligi sodirjaniya rejimida haqiqatan shunaqa ahvol. Buni endi o'zi ham aytayapti, restoran emas bu yerda deyapti. Endi nasam deyli. Davlat tajratilgan pul ham o'zi kamda. Kam. Bir kunda o'tgan safar shunaqaga aytilgandiki, ma'lumot bir kunda bitta o'sha fuqaroga 47 rubl sarflanadi ovqatiga deyilgan. Lekin suvga pul ketmaydi-ku, hatto suv ichishga qiynalishayotganini aytishdi. Endi bizga ichishki bir kunda ozgina bitta butilkada nima berishyapti? O'sha qaynoq suv berishyapti, boshqa bermaydi degan gapni aytdim. Hozir ko'rdingiz o'sha boshlig'i shu gapni aytganimda, ular aytayaptiki, unaqa emas. Ichkarida har bittasini 5 litrli idishlari bor. Shunga qilib beramiz, choyi, suvi bor degan gapni aytdi. Endi unaqangi yopiq joylarda o'sha fuqarolarda shikoyatni ko'rib chiqasiz, lekin o'sha shikoyatni amalda isbotlash muammo. Chunki yopiq ichkari ular bunaqa deydi, ma'muriyat boshqacha gapiradi, o'rtadagi narsani isbotlash masalasi ozgina muammo. Keyin biz ichkarida o'sha jinoyat bilan ayblanganlarni ham ko'ryapmiz. Jinoyatchilar bilan huquqbuzarlarni bitta xonalarda saqlash qanchalik to'g'ri? Yo, jinoyatchilardan huquqbuzarlar bitta saqlangani yo'q. Bu yerda ko'proq ilgari jinoyatchilar bo'lgan, jinoyat qilganlar. Sobiq. Tashqariga chiqqandan keyin, ozodlikka chiqqandan keyin yana bir hujjatida muammosi borligi uchun kelganlar. Ya'ni kim shunaqangi tajribasi bor. Shunaqa o'tirib chiqqan odamlar bilan bor, lekin aynan jinoyatchi bilan jinoyatchi huquqbuzarda shunaqangi tajriba yo'q bu yerda. Bundan buyon mana diaspora vakili siz mahbuslar deyin. Bularni ham mahbus desa bo'ladi-da bemalol xabar. Qoida buzilgan kichkinaroq bo'lsa ham. Endi xudo xolosa harakat qilamiz. Bizda ham bu lichna inisiativa bo'lganligi uchun shaxsiy o'zimizdan kelib chiqayotgan vaqtimizdan va finansus nimamizdan hech qanaqa bir, допустим, bizga diaspora bo'lib, yani ko'pchilik o'ylashadi, diaspora bo'lsa bir oylik to'laydi, qanaqadir pullari bor. Moliyalashtirdi, bu kimi, sovg'alar, kiyimlar kimi puliga. Bu shaxsiy, shaxsiy inisiativa bu odamgarchilik. Asosiy biz ko'p yillardan beri Moskvada men 25 yildan ortiq yashayman. Bunaqa holiga ko'p, mana qarindosh urug', tanish bilishlar, qo'shnilar va hokazo uni orqasidan ko'p odamlar keladi. Shu odat bo'lib qolgan, yordam berish qo'limizdan kelganicha. Endi albatta bunaqa joylarga tushib qolgan odamlarni xavrab turgani albatta odam kerak. Iloji boricha harakat qilamiz. Endi tez-tez xavrab turishga, bularga hajabi kelib, ularni dardini eshitib, bir qanaqadir qo'limizdan yordam keladi, kelmasligi. Endi hozir qo'limizdan kelganicha albatta yordam beramiz, lekin qonunni qonun o'zi sarflangan bir vaqt yoki bir qog'ozlar talab bo'lsa qiyin. Biz bu narsaga biz imkonimiz yo'q. Albatta bularni xabar olib turamiz. Mana bu xabar bo'lgan bo'lsa, biz bir yerda ham kelganmiz. O'sha ko'proq tojiklar bilan birga kelganmiz. Izzat Omon degan o'sha hukumatchisi bor. Shu ko'proq bizga tashkillashtirib, shu yerda ma'muriyat bilan bizni tanishtirgan inson. Bu safar ham birgalashib anchadan beri rejalashtirgandik. O'zlari kela olmadi bugun. Bundan tashqari ko'plab shu o'zimizni aka-ukalar, hamyurtlar yordam berishdi. Hammalaridan xudo rozi bo'lsin. Shu iltimos qilib aytganimizda hammalari pul yig'ib yordam qilib qo'ldan kelgancha o'sha mana hozir ko'rdingiz futbolga, naski, yana shashka, shartma, tapchikalar shunga o'xshagan narsalar olib kelindi. Chunki bu yerdagilar qishda keladi, kimdir futbolkasi yo'q, kimdir shunaqa paypog'i yo'q. Bundan tashqari zerikarlik, shuning uchun ko'proq o'sha shashka, shu narsa olib kelindi. Undan tashqari bu safargi kelganimizga yana bir qo'shimcha joyi. Moskvada xabaringiz bo'lsa, Shayx Muhammad Sol nomidagi markaz ochilgan. Undan tashqari Vasatiya markazi bor. Shu ikkala tashkilotni vakillari bugun bo'lishdi. Ular tomonidan shu hazratni Shayx Muhammad Sol nomidagi hazratlarini rus tilidagi 6 xil kitoblar olib kelindi. Ko'p miqdorda olib kelindi. Bundan keyin ular maqsadi shu ma'muriyat bilan tanishib, keyinchalik migrantlar bilan bu yerda o'tirgan o'sha hamyurtlarimiz migrantlar bilan ishlash, ularda masalan diniy savodi bo'yicha muammolar bo'lsa, yana bir huquqiy muammolar bo'lsa, shular bilan ishlash maqsadida kelishtirib, ko'rib,
ma'muriyat bilan tanishdi. Endi umid qilamiz bundan keyin shunaqangi hamkorlik ko'proq bo'ladi. Tez-tez kelib turishga harakat qilamiz. Yana o'zimizni boshqa tashkilotlar, diaspora vakillari, balki boshqa insonlar yordam berishsa, birgalashib tez-tez kelib, xabar olib, muammolarga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Bitta iltimos bor sizlarda eshitayotgan, mana hozir ko'rayotgan bizning yurtdoshlarimizga. Ko'pchilik uchun haligi bir tomchidan bo'lsa ko'l bo'ladi degan gap bor. Agarda shu narsaga bir e'tibor berib, ozgina shu baribir kimdir qarindoshlari shartmas bo'lishi, aka-ukalari shartmas bo'lishi hammasi agar chuqurroq o'ylab qarasa, albatta har bir qishlog'idan yoki shahardan bir ham bir yo qarindoshi yoki ham qishlog'i bo'ladi-da bu yerda. Albatta, bugun bo'lmasa ertaga tushib qolishi mumkin. Undan oldin tushib ketganlar bor. Bu yerda mana bu yil 2000 ta odam kelib ketibdi bu yerdan. Hali yil tamom bo'lgan yo'q. Endi demoqchimanki, bitta taklif, agar shu narsaga jiddiy e'tiborliroq bo'lsa, bizning hamyurtlarimiz, vatandoshlarimiz birinchidan hujjatlarga e'tibor berishsin. Haqiqatan bu yerga tushishda hech kimga havas qilishni kerak yo'q va shu diasporalar bor, odamlar bor, telefonlar bor, mana Botirjonning bir shaxsiy qanaqadir raqamlari bor. Shunga arzimagan agarda Moskvani bir o'zida biz adashmasak, taxminan 1 millionta o'zbeklar bor. Agarda 1 so'mdan 1 rubldan berishsa, bu 1 million rubl bo'ladi. Bunaqa odamlarning problemasi, mana ko'pchilik bilet ola olmayapti ekan, jo'natib ularga bilet olib berish kerak, shtraflarni to'lamasdan o'tiribdi ekan. Biz albatta 3 ta 4 ta odam hammasiga yordam bera olmaymiz. Biz unaqa mitsanatlik qila olmaymiz, o'zimiz ham unaqacha bir nima odam emasmiz. Endi albatta alhamdulillah, tirikchiligimizga yetgan jiddiy oshinyapmiz. Shunga bitta iltimos, hammanglar bir qanaqadir bo'lsa yordam qo'linglar. Shu 1 so'm, 10 so'minglarni, jiddiy mehringlarni, vaqtinglarni ayamanglar. Shunaqa bir vatandoshlarimiz bu yerda qiynalishmasin, yordam beraylik, rahmat. Yana bir taklifim bor edi, o'sha ilgari ham aytilgan edi, ko'pchilikda shunaqangi muammo shu biletga pul bo'lmaganligi sababli uzoq vaqt o'tib qolish holatlari bo'lyapti. Iltimos qilardimki, shu narsani bir ko'rib chiqsa, ya'ni kim O'zbekiston fuqarolarini O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi yonidan qarzga yuborishga. Shular o'sha yerda bizani bir oy ikki o'tirmasinda qarzga yuborilsin, borgandan keyin shu fuqarolarimizni undirib olinsa. Chunki ko'pchilik rozi bo'lsa ham kerak bu narsaga, chunki bu yerda oylab o'tirgandan ko'ra borib o'sha bitta bilet pulini ishlab topib bergani yaxshi. Shuni bir qanaqadir mexanizm ishlab chiqilsa kerak davlat tomonidan. Ancha yaxshi bo'lib yordam bo'ladi. Chunki u Moskvadagi ancha-muncha yaxshi davlatda o'sha biletiga puli bor, sharoiti bor, birikkada ketyapti. Lekin biz xabarimiz bor, mana Saratov boshqa regionlarda o'sha viloyatda davlatni puli kam qolganligi uchun odamlar 6 oy, 7 oy, 8 oylab kutib turgan holatlari bor. Shunaqangi muammolar bor, shuning uchun shunga bir e'tibor berilsa yana yaxshi bo'ladi. Katta rahmat e'tiboringiz uchun. Rahmat. Moskvadan migrantlarni vaqtinchalik saqlash markazidan to'g'ridan-to'g'ri efirda siz bilan BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Haydboyeva bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Rahmat sizlarga ham. Rahmat.